Men pishirilgan sarimsoqman. Meni har kuni ye, kuching oshadi, erkaklik quvvating uyg'onadi, charchoq yo'qoladi. Ta'siri qimmatbaho darmon dorilardek bo'ladi, tushundingmi? Men asal qo'shilgan yong'oqman. Har kuni och qoringa meni yesang, bir necha haftadan keyin kuching ko'payadi, holsizlik esa yo'qoladi, tushundingmi? Men kunjutman. Meni iliq sutga qo'sh yoki tvorog bilan ye. Shunda suyaklaring baquvvat bo'ladi, kuchsizlik ketadi, tushundingmi? Men kardamonman. Haftada bir marta bitta donamni chaynagin. Shunda nafas olishing yengillashadi. Shamollash va kasalliklar senga yaqinlashmaydi. Men sening ochligingman. Seni Ramazonda poklash uchun keldim. Sen esa meni faqat iftorgacha chidash deb o'ylayapsan. Sen ro'zadorman deysan, lekin tilingni tiymayapsan. Sen sabr qilyapman deysan, lekin asabingni yengmayapsan. Men shunchaki ochlik emasman. Men seni nafsingga qarshi kurashman. Ne'mat qadrini eslataman. Iftor azoni yangraganda sen yengil tortasan, lekin esingda bo'lsin, agar sen bu 30 kunda